Her yerde bizler çalamız. Arazın güleri bizim güderbedir bulup koyun da. Van sarayda çalın gel. Ojiza anabiy xalqi yo'llarida ijro qilaman. Keyinchalik ayollarga ham o'rgatib ko'rishdi, ayollar ham aytsin deyishib. Mastona ko'zingdan dog' qonoshim qilichim tortib. Qo'qonda juda ham rivojlangan. Hamma mana shu 7 yoshdan 70 yoshgacha lapar yerlilar bilishadi. Chunki lapar yerlilar bu xalq og'zaki ijodiyoti. Og'izdan og'izga, og'izdan og'izga yillar o'tib, zamonlar o'tib bizgacha yetib kelgan. Yana o'ziga xos dutorda shtrixlar bor, zarblar. O'tgan ustozlarimizga qo'limizdan kelganicha ularni ruhini shod qilishimiz, sidq bilan o'rgatgan asarlarini buzmagan holatda va shularga ruhlariga atab aytaman deb harakat qilaman. Birlam tug'ishgan ko'hna bir